Hammaga salom. Sizlar bilan Shoh Gamer. Bugun man Minecraftda 100 kun yashab qolishga harakat qilaman. Ну, давай unda biza videoni boshladik. Так. Birinchi navbatda albatta daraxt chopishdan boshlaymiz. Hop, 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 hop. Sihipina. Ashlab bilan qilayman. Mana narsani qo'yish kerak. Anaqa bor, nima deydi? Paranu palo. Buni bilmadim. Так. To'g'risini aytib qo'yaman, man mana unchalik anaqa demayli, yaxshi emas demayli. Umuman montaj uchun yaxshi emasman unchalik. Так, bizga birinchi navbatda cho'p kerakli narsalar kerakda. To'g'ri, kerakli narsalar kerak, zo'r gap chiqdi. Так. Hop, bizaga endi bizani кирка ni o'zi yetadi. Hop, unda man bu yerda, mana bu yerdan kovlayman. Сразу ko'mir. Yaxshi degani bu. Hozirgina X-ray chiqib qo'ydi. Qanaqa mana shunaqa X-raylarni chiqarsa bo'larkan. 9, ну, 27tacha bo'ladi. Yo'q, 14ta, 14ta yetardi. Noto'g'ri aytyordim boya. Так, uzr. Mana bu yerdan верстак, hop, kel. Mana shu yerdan turib ham yetadi верстак. Oppa. Cho'p yasaymiz biza. Так, bolta, кирка o'zi yetadi. Mashinani o'zi yetadi. Так, b b b b b. Hop, unda boltam bor, mana qo'lda sindirib o'tirishga vaqt yo'q. Ну, do'stlar. Kim? Kuchu, kuchu, kuchu. Uramiz ham. Ay, urmaylik. Biz rahm, anaqamiz, rahmli odammiz. Bunaqa yomon odamlardan emasmiz. Unda uy qurishni boshlaymiz. Atigi video 8 minut bo'ladi. Shuning uchun xafa bo'lib qolmanglar. Oldin ko'p chiqarardim. Hozir unchalik ko'p chiqarmayman. Har xil videolar chiqaraman. Ну, mayli. Hop, так, bizga endi faqat anaqa daraxtlar kerak. Ну, hop, hop, kel o'zimga, kel o'zimga. Ну, давай, давай, ko'proq chopamiz, to'xtab qolish yo'q. Mana shu avampost chiqqanda lekin zo'r bo'lardi, yo, ular anaqa kuchli. Oqillar kerak emas. Maki, maki. Uchishini qaranglar, uchishini. Uchishini qaranglar, anaqa o'xshab. Yangi versiyada bu. Unga tezroq yuguradi. Yangi versiyada. Ay, anaqa mana qilib qo'yganman. Tez yugurtiradigan. Ye, olib ketdi. Так, hop, o'zimga, kel o'zimga. Ну, nechta bo'ldi? 17ta, bir stakdan oshadi 17ta. Yo'q, 4, bir stagi 4ta chiqar ekan. Endi bular 11tasi qolsin mayli. Hozir yana chopamiz, faqat keyin bizga katta joy kerak. Mana shuni o'zi yetadi. Mana shu daraxt o'zini chopamiz, bo'ldi, tugaydi. Bo'ldi, так. Endi bizga kattaroq joy kerak. Katta joy qidirib olgan u do'stlar. Emaski. O'yinni ovozini baland qilaylik. Так. O'tan ovozlarga o'tamiz. Armiya oq daraxtdan to'qiyman man. Tomlarni oq daraxt, oq taxtadan. Qornim ochyapti. O. Ну, unda bak bo'lyapti. Okey. Uy. Kuchli удар bo'ldi. Pat berdimi menga? Pat bermaydi deb o'ylagan. Mana shu аванпост yoki anaqa chiqsa zo'r bo'ladi. И Gambit tursam bo'ladi hozir. Mana shu Minecraft. Oppa. Hozir nima bir marta настройка ni to'g'irlab qaytib kelaman. Bo'lmasa video cho'zilib ketadi. Ну, давай. Bo'ldi, endi hech qaysi o'ziga xalaqit bermaydi. Oppa, aytsa qursak zo'r bo'lardi, lekin. Men o'zim o'tga qaytib keldim. Shunaqa qurmoqchi edim. Mayli. Endi qaranglar. 3 2 1. Chiq chiq chiq. Va. Bak bu qanaqasi. Gold stack. Hop. Ну, mana shu yerda ochiq joy yetadi. Endi mana shu yerda qurishni boshlaymiz unda. Buni 8 minutcha qilib qo'yaman videoni. Sizga qilib bo'lmanglar. 8 minutcha qilaman. Qornim ochib ketdi, mayli. Daraxt yetmas ekan. 2 3 4. Bitta olib qo'yamiz. Bitta qo'yaylik endi. Daraxt. Yana daraxt chopib kelish kerak. Daraxt yetmay qolyapti. Mana shu 6 ta daraxtni albatta chotka qilib eshik qurib olaylik. Tak. Mana shu videoni tugatib qo'ya qolaman do'stlar. Chunki videomizni bunaqasiga aniq to'g'ri kelmaydi. Ну, mana shu yerda videoni tugatdim do'stlar. Ну, xafa bo'lmanglar. Ну, так. Birinchi qismda uni qurdim. Ozgina qurdim, ну, bo'ladi. Qurganim. Mana shu. Ну, bo'ldi. Endi hammaga emas. Bo'ldi. Video tugadi. Eshik. Bitta eshik. Tak, eshik qo'yib qo'ying, qanday bitta eshik. Mana. Bitta eshik. Mana, hop. Bo'ldi. Endi haqiqatan ham bo'ladi. Hammaga xayr, sizlar bilan Shohkevar. Bu videoning ikkinchi qismini chiqaraman. Bu videoning nomi Minecraftda 100 kun yashab qoldim degan video. Ну, unda hammaga xayr. Telegram kanalim ссылка sini yoki описание ga yoki kommentariya qoldiraman. Obuna bo'lib qo'yinglar. Bu kanalning nomi FIFA Go kanali. Obuna bo'lib qo'yinglar. Ну, Давай, hammaga xayr. Ciao, do'stlar. Sizlar bilan Shoh Gamer bo'ldi.